Chaqirishdi. Assalomu alaykum, gruppamiz kuzatuvchilari. Yana bir zakazimiz yana kerak shavatga bo'ldi. Baland osmasini 85 santimetrga nasib berdik, baland deb uzun etib. 55 ga 60 ga emas. Polkalar mana ikki polkadan qo'yilgan. Orqalaridan mana penoblokdan ekan joy, shuna boltga qazib qo'yganmiz. Ichida шушилка lar ham bor yana. Ustida polkasi bilan birga. Moykasi ham yaxshi moykadan qo'yildi. Shunday. Bemalol zakaz etaverasizlar. Roliklar ham tandem rolikdan qo'yilgan, qashiq qo'yoqlar bilan birga. Shu uch место ham shu mashinka ham o'rnatib berganmiz. Bu yoqda pechkasi, gaz balon turadigan komissiyasi, bu yoqda холодильник testi. Bizdan rozimizlar? Bizdan rozi bo'lsangiz bo'ldi. Bizlar bir xalqning ishonchini olsak, Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Sizga ham katta rahmat zakaz berganingiz uchun.